Assalomu alaykum. Ramazondagi sunnatlardan biri og'izni xurmo bilan ochishdir. Bugun boykot bo'lmagan xurmo kompaniyalari bilan tanishamiz. Palestine Gardens boykot emas. Food to Live boykot emas. Awqaf Farms boykot emas. Sidra Dates boykot emas. Filistia Dates boykot emas. Medjool Village boykot emas. Ariha Palestine Products boykot emas. Zain boykot emas. Tumor boykot emas. Qittaf boykot emas. Zaytun boykot emas. Qamar Dates boykot emas. Al Ard boykot emas. Sedra Dates boykot emas. Sahara Crown boykot emas. Medjool Star boykot emas. Vatani boykot emas. Yaffa boykot emas. Jericho Delights boykot emas. Jericho Nakhil boykot emas. Samara Dates boykot emas. Yaqut boykot emas. Video yoqqan bo'lsa, do'stlarga ulashing va ularni ham xabardor qilib qo'ying. Allohga omonat bo'ling.